Assalomu alaykum Ortiqjon Jo'rayev kanalining a'zolari. Videolarimizni bitta ham qoldirmay ko'radigan muxlislari, sizlarda ham sotiladigan texnikalar bo'lsa, videoni balandida telefon raqamlarimiz bor, Telegram ishlab o'tiribdi. Texnika agregatlaringizni Telegramga tashlaysiz, biz bu yog'ini bomba qilib chiqaramiz. Sizdan arzimagan like kanalimizga yangi bo'lgan obunachilar, podpiska bo'lib qo'ng'iroqchani bosib, o'zingizga kerakli texnikalarni obizatilni kommentariyaga yozib qo'ying. Biz ko'p gapirib o'tirmay, eng zo'r texnikalarimizni bugungi sonidagisini boshlab beramiz. Bugünkü sonumuzda ham yangi texnikadan 1 gram farqmaydigan ideal holatdagi super holatdagi turkali solik Belarusda zo'ri bo'ladi. Belaruschalarning ideallari bilan boshlaymiz. Qani ketdik. Namangan viloyati Chustdan 1987-yilda ishlab chiqarilgan turkali solik Belarus mayda kabinka. Motor korobkasi zo'r, vapshi garantiya, biron joyda biron kamchiligi yo'q. Ishlab turgan texnika biron joyga xarajati yo'q. Rullari, gidravlika, elektronik ishlari polno qilingan, stator akkumulyator, dokumentlarigacha daje joyda biron xarajat qilmaysiz. Videolari ham bor. Ko'rib baholaysiz. Narxi 7300 dollar bu aytiladigan. Narxi kami bor. 7300 ga yana 3 korpuslik puliga ham bor ekan. Qo'shib beramiz deyaptilar. Telefon qiling o'zingizni qiziqtirgan любой ma'lumot bor. Traktor. Tek sorak. Rol gidravlika qilingan. Yangi ala. Motorlar moy yemaydi. Moy almashtirilgan. Inshallah yangi. Silindrlar yangi. Balonlar ham yangi oldi. Onun inşa yangi. İki tarafı yangi qo'shaloq. Hamma joyi sotgan. Starter joyida, akkumulyator qo'ysa joyida ham yuradi. Korobkalar qaytadan yig'ilgan. Meldan mana germetika qilib yopilgan hamma yo'q. Lanjerollar zo'r. Negrollar qo'yilgan. Orqa balonlar. Bo'ladi o'rtacha. Mana traktor. Orqa faralari bor. Traktor. Ne? Şimdi aşma pusu. Anam tayları. Tark edersin. Tipeleri maytafana. Uğurla saytada. Kalan kesi var. Nasıl traktör? Mana barcha ma'lumotlarni aytib o'tib ketdilar. Bu akamiz traktorni bir boshdan ko'rib chiqdik dedilar. Ollak peridogdan boshlab to korobkagacha maslar, negrol hammasi yangi solingan, ishlashga tap-tayyor qilib qo'ydik dedilar. Bu akamizning o'zlari Jizzax viloyati Forjdan telefon qilasiz, qolgan ma'lumotlarni yana telefonda olishingiz ham mumkin. Yana qo'shimcha qo'shib beriladigan bitta zo'r sastanadagi chizili bor, chizili bilan birga narxini 30 million deyaptilar, bu aytiladigan. Narxlari realni olaman deganiga kanishda kami bor, kelishtirib beradilar. Videolari ham bor, ko'ring, baholang, yoqsa telefon qilishingiz mumkin. Mana aziz obunachilar, bugun 21 mart, hammalaringizni Navro'z ayyomi bilan tabriklab qolaman. Nima niyat qilgan bo'lsangiz, hammasi amalga oshsin. Kim qanaqa texnikalar orzu qilgan bo'lsa, eng zo'rlari hammalaringizga nasib qilsin. Hammalaringizni yo'llaringiz oq bo'lsin, texnikalaringizni taylardan shamollar gurullab o'tib tursin. Qani ketdik bo'lmasa. Yangi tilichka, yangi tilichka degan akalarimiz uchun Namangan viloyati Mingbuloqdan dahshat holatdagi yangiday tilichka sotiladi. Balonlari ham zo'r, setkalari ham zo'r, dokumentlari ham udar, biron joyda kamchilik yo'q. Yangi tilichkadan 1 gram ham farqmaydi. Narxi 18 million rialni olaman deganiga kami bo'l kelishtirib beradilar, tortinmay telefon qiling. Qolgan ma'lumotlar Namangan viloyati Mingbuloqda. Qashqadaryo viloyati Koson, qani ketdik sizlar uchun ham 3 kali solig MTZ Belarusda zo'ri bor, MTZ 80 ni ideala, hamma joyi zo'ri.
Balonchalari pashti yangiday, rullari gidravlika kalitda yonadi. Motor qaramotor 1 gram ham xarajat yo'q. Ana endi karobkalariga keldik, karobkalari ham vabshi ideal holatda, polni hamma joyi remontdan chiqqan, daj vomlarigacha ishlaydi deyaptilar. Narxi qancha deysizmi? 65 million bunoqa narxdagi MTZ bo'lmagan, telefon qilsangiz qolgan ma'lumotlarni telefonda olishingiz mumkin, tortinmay telefon qiling. Ana endi qarshilik akalarimiz uchun eng arzon T28 uchkali so'lik bartavoy bo'ladi, sostayanasi zo'ri buni ham. Balonlari ingichkasidan qolgan, hamma joyi ideal. Motor korobka biron joyda xarajat yo'q. Stator akkumulyatorda zavodit bo'ladi. Telefon qilsangiz qolgan ma'lumotlarni hammasini o'zimiz telefonda tushuntiramiz deyaptilar. Narxi 13 million bo'libdi. Buni ham narxi juda ham arzon. Yana kami bo'l, kelishtirib olsangiz bo'ladi, tortinmay telefon qiling. Qani Qoraqalpoqlik obunachilar, bormisizlar? Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniyda mototsikl so'ragan akalarimiz uchun bo'ladi. Planeta 4 mana shu yerda ko'rib o'tirgan motikchani ideali daji lulkalari bilan birga. Hamma joyi ishlaydi, ishlab turibdi. Prosta minadigan odam yo'q. Shu uchun sotamiz, faqat olib minish kerak. Hamma joyi udar garantiya. Telefon qiling. Qolgan ma'lumotni o'zlari tushuntiradilar. Narxi 3,5 million, yana kami bo'l, kelishsangiz bo'ladi. İnce Buxoro deyimizi Buxorolik obunachilarimiz uchun uchkali so'lik Belarusda zo'ri bo'ladi. Buxoro like'lar sizlardan. Sizlar uchun ideal holatdagi uchkali so'lik Belarus MTZ'ni zo'ri bo'ladi. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan Belaruscha 1997-yil ishlab chiqarilgan. Sostayanasi udar, balonchalari yangi. Motor korobka biron joyda xarajati yo'q. Rullarigacha daji gidravlika videolari bor, ko'rib baholaysiz. Bu traktorimizga yana doğru sepadigan ovqasi bor. Ovqalari ham ideal sostayanada, dokumentda umuman problema bo'lmaydi deyaptilar. Komplek ovqa povqasi bilan 90 million ekan, realni olaman deganiga kam bo'lib kelishtirib beradilar. Tortinmaydi. Qani ketdik Surxon, sizlar uchun ideal holatdagi Maral kombaynni zo'ri bo'ladi. Surxonlik obunachilar like'lar sizlardan, sizlar uchun Surxondaryo viloyati Dinavdan kombaynni ideali. Любой ot mahsulotlarini sulos qilib o'rib berib ketadigan Maralli bombasi. Prosta ishlatadigan odam yo'q dedilar. O'zlari akamiz Rossiyada ekanlar. O'tgan yili sezonga qo'yib kelganim o'sha turish, hamma joyiga garantiyasi bor. Prosta o'zim bormaydigan bo'ldim, o'sha uchun pul zalur sotaman dedilar. Faqat olib minish kerak. Dokumentlari joyida, stator akkumulyatorda zavodit bo'ladi. Umuman biron joyga xarajat yo'q. Ishlashga tap-tayyor turibdi, faqat olib minish kerak dedilar. Narxiga kelsak 14 ming dollar bu aytiladigan narxi, telefon qiling, kami bo'l, kelishtirib beradilar akamizni. Nomerlari pastda, rossiyskisi ham pastda, WhatsApp, Telegram bor, bemalol bog'ladim. Rossiyada bo'lsangiz narxlarini aytib bersangiz bo'ladi. Yo'qsa telefon qiling, qolgan ma'lumotlar doimgidek telefonda bo'ladi. Bitta texnikamiz Buxoro viloyati Jondordan bo'ladi. Buxorolik obunachilarimiz bugun chempion, qani ketdik sizlar uchun. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan uchkali so'lik Belarusda arzoni. Bu ham 1997-yil ishlab chiqarilgan. Sostayanasi zo'r, yaqinda motorchasiga kol sovurib, hamma joyi super qilib qo'yamiz. Biron joyda biron xarajati yo'q. Buni ham rullari gidravlika, faqat olib minish kerak. Pul zalur bo'lgani uchun sotamiz dedilar. Dokumentda umuman problema bo'lmaydi. Narxi 70 million, telefon qiling. Kami bo'l, kelishtirib olsangiz bo'ladi, qolgan ma'lumot telefonda. Ana endi oq jiguli, oppoq jiguli deb Xorazm viloyati Qo'shko'prik, Xorazmlik obunachilar, sizlar uchun 07-ning yangisi bo'ladi. Qani yili yangisi 07 chaladan so'ragan akalarimiz uchun rodnoychasi 2007-yil ishlab chiqarilgan 2107 jiguli injektorni motorda vabshi udari, vabshi dahshati, hamma joyi o'ziniki. Qancha mehr kerak bo'lsa, hamma mehrni shu 07 jiguliga berganmiz. Hamma joyi ishlaydi, garantiyasi bor. Keling ko'ring jigulning yonida narxlarini aytib eshitamiz deyaptilar. Videolari ham bor, ko'rasiz, baholaysiz, yo'qsa telefon qilasiz. Narxi 40 million bo'y aytiladigan, narxi realni olaman deganiga kami bo'l, kelishtirib beradilar. Qani ketdik, eksklyuzivni traktor bo'ladi. Farganskiy dalina like'lar sizlardan. Farg'ona viloyatidan T40
Vapshi bombası bunaqa T40'dan umuman topib bo'lmaydi. Farg'ona viloyati aeroportdan qani ketdik Farg'ona. T40 sizlar uchun. Sostoyanasi vapshi bomba tetezi kabinga qo'yilgan tetezi 100 motorda. Oldi viduchilar ishlaydi. Dokumentlari joyida, rullari gidravlika, biron joyida biron xarajat yo'q, og'ir ish qilmagan. T40'ni zurri deyaptilar. Faqat press apparatga ishlagan edi. Press apparatini sotdik. Bunisiga pul zalur bo'libdi. T40'ni ham sotishga majbur bo'ldik dedilar. Balonlar ham MTZ. Balonlar yangi bosilgan. Biron joyda umuman xarajati yo'q. Videolari ham bor. Ko'rasiz, baqolaysiz. Yo'qsa telefon qilasiz. Narxini telefonda aytib eshitasiz, telefon qilasiz. O'zingizni qiziqtirgan ma'lumotlarni hammasini telefonda, narxini ham telefonda olasiz. Ana endi KAMAZ suragan akalarimiz uchun KAMAZchani zuri biladi Samarqand viloyati Ishtixondan. Qani KAMAZ samosvalini zuri mana bizada qani ketdik. 1989-yil ishlab chiqarilgan KAMAZcha. Sostoyanasi vapshe ideal. Motor korobkachada umuman xarajat yo'q. Zadni moslari yaqinda qilindi. Arqa stupitsalar Euro 4-2-day qilib taqlangan. Oldi balonlar yangi, arqalari ham super holatda. Yoqilg'isi gaz metan ustanovka qilingan. Dokumentlari joyida, faqat olib minish kerak, tamom deyaptilar. Narxiga kelsak 14000 dollar baytiladigan narxi realni olaman deganiga kamu bu YSC Kobul Gentra bo'lsa ham barter qilamiz deyaptilar. Telefon qiling, qolgan ma'lumotlarni telefonda olishingiz mumkin. Tek BTC'li ham bormi? BTC'ni zurri bo'ladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Amudaryodan Qoraqalpoq Olga Slavchu. BT150'de superi yili yangisi. 2008-yil ishlab chiqarilgan. Sostoyanasi zo'r, hamma joyi ishlaydi, hamma joyiga garantiyasi bor. Kesin ko'rsin, traktorda minib ko'rsin, yana narxini aytib eshitamiz deyaptilar. Bu traktorimizga qo'shib beriladigan puligi ham bor. Pulukchasi bilan narxini 40 million deyaptilar. Juda ham arzon narxda, bunoqa narxda BT umuman topib bo'lmaydi. Telefon qilasiz, qolgan ma'lumotlarni Qoraqalpog'iston Respublikasidan olasiz. Yana videolari ham bor. Ko'rib yoqsa telefon qilishingiz mumkin. Ana endi T28'ni eng arzoni bo'ladi. Buxoro deymiz, Buxoro viloyati Rometandan T28'ni zuri, to'rkali so'lik palovozni ideali pashti radnoyi deyaptilar. Zadni mos korobka даже ideal holatda, zadni moslari даже ochilmagan, ovoz yo'q. Hamma joyi radnoy, motorchasi polni remontdan chiqqan, vallari yangi, balonchalari ham ideal, biron joyda xarajat yo'q. Kesin minib ko'rsin, haydab ko'rsin traktorni yonida. Yana narxini aytib eshitamiz deyaptilar. Bu T28chani narxi hozirda 14 million, yana kami bo'lsa kelsangiz bo'ladi, telefon qiling. Ana endi zil samosvalini vapshe ideali bo'ladi. Zil 130'di. Qani ketdik Surxon. Surxondaryo viloyati Denovdan. Layglasilardan Surxon sizlar uchun ideal holatda. Zil 130'di zo'ri. 1980-yil ishlab chiqarilgan 150 o't kuchi. Yoqilg'isi metanda. 6-90-lik gaz ustanovka qilingan. Dokumentlari joyida. Ramalari butun ikki qavata qilib taqlangan. Motor korobkada umuman xarajat yo'q. Balonlar ham bes kamerni ideal holatda. Faqat olib minish kerak, videolari ham bor, ko'rsangiz maza qilaverasiz. Karochi polnama joyi yangi qilingan, bir bo'shdan, umuman biron joyda xarajati yo'q. Narxi telefonda bo'ladi, telefon qilasiz. Qolgan ma'lumotlarni Surxondaryo viloyati Denovdan olasiz. Ana endi arzon belaruslarimiz qo'lli, hammasi uchkali so'lik, bartavoylari ideallari. Qashqadaryo viloyati Qamashidan Qashqadaryo layklasilardan sizlar uchun birinchi belaruschamizni zo'ri. Balonchalari yangi, motor korobkada umuman xarajat yo'q, olib minish kerak. Dokumentlari ham joyida, ideal. Telefon qilasiz, o'zingizni qiziqtirgan любой ma'lumotni telefonda olasiz. Narxini 50 million deyaptilar, bu aytiladigan narxlari kami bor, yana kelishtirib olsangiz bo'ladi. Ana endi Xorazmda Xiva bor deb, Xorazmlik akalar layklasilardan sizlar uchun ham uchkali so'lik Belarusda arzoni bor. Hamma joyi ideali,
polni remontdan chiqqani mana shu yerda ko'rib o'tirgan traktorchi. Stator akkumulyatorda zavodit bo'ladi bu traktordan. Ikkita deyaptilar. Ikkovi ham bir xil, ikkovini ham narxi bir xil. 50 milliondan beri yoramiz. Telefon qiling traktorlarning narxini, ma'lumotlarini hammasini telefonda aytib eshitamiz deyaptilar. Telefon qilasiz. O'zingizga yoqqanini borib olib kelishingiz mumkin. Tortinmay telefon qiling. Ana endi yana bitta texnikamiz Qashqadaryo viloyati Mirishkordan bo'ladi. Qashqadaryo bugun chempion sizlar uchun mashinchani eng arzon Lada Kalina Rossiyskiy legendani eng zo'ri 2009-yil ishlab chiqarilgan holati normalni telefon qilsin qolgan ma'lumotlarni hammasini o'zimiz telefonda chotki bomba qilib aytamiz dedilar. Yoqilg'isi ham benzin ham propanda 32 talik balon ustanovka qilingan dokumentlari joyida. Narxi 32 million telefon qiling bunoqa narxda mashina olish juda ham qiyin man degan Nexia'dan ideal holatda qolgan ma'lumot telefonda tortinmay telefon qiling. Yana bitta texnikani udari bo'ladi. Ko'pchilik obunachilarimiz bundan ham qidirib yuribdi. Qashqadaryo viloyati Mirishkor layklar sizlardan sizlar uchun T28 jatkasi bilan birga o'llagiga taxlangan ustanovka qilingan ishlashi bomba ishlashini ko'rib ham o'tiribsiz. G'uzapiyani chotki qilib o'rib ketibdi. Любой ut mahsulotlarini o'radi. Biron joyda kamchilik yo'q. Yesicho yechib qo'yib traktorni o'zini ham ishlatib yursangiz bo'ladi. Xohlasangiz traktorga ustanovka qilib qo'yib ham ishlatsangiz bo'ladi. Ikkovi kamplik 70 million deyaptilar. Realni olaman deganiga kami bor kelishtirib beradilar. Universal T28 jatkasi bilan birga telefon qiling qolgan ma'lumotlar telefonda. Gaplashamiz anjanchasiga deb Andijon layklar sizlardan sizlar uchun turkali so'lik T28 shishakor akvariumni yangiday bo'ladi. Yangiday tilichkasi bor. Hamma joyi ideal. T28 1990-yil ishlab chiqarilgan. Hamma joyi ideal, ko'rinishi ham, sostyanasi ham yangiday. Tilichkasi bor, tilichkasini ham sostyanasi. Zur setkalari bor, to'rtta balonlari. Yangi bron joyida bron xarajat qilinmaydi, faqat olib minish kerak deyaptilar. Bu T28 komplek 5 million ekan. Yana telefon qilasiz, o'zingizni qiziqtirgan ma'lumotlarni olib, narxlarini kelishsangiz bo'ladi, tortinmay telefon qiling. Buxoro viloyati Jondordan bo'ladi. Buxoro bugun chempion kubokda buxorolik qani ketdik buxorolik obunachilar. Ko'pchilik obunachilarimiz so'ragan Magnum bo'ladi. Magnum 52 50 mana shu yerda ko'rib o'tirgan Magnumchani superi 35 ot kuchi, motor korobkalari vabshe ideal. Biron joyda kamchiligi yo'q, yana qo'shib beradigan plugi bor, pluglari bilan birga dokumentlari joyida, rollari gidravlika. Prosta pul zalur, yangisidan olmoqchi biz texnikani, shu uchun sotamiz dedilar, bo'lmasa sotmasdik. Hamma joyi garantiya, biron joyga xarajat yo'q. Telefon qiling qolgan ma'lumot o'zimizga aytamiz deyaptilar. Narxi 180 million ekan. Kami bor kelishtirib beradilar kompaniyaga. Juda ham arzon narxda. Yoqqan bo'lsa telefon qiling qolgan ma'lumotlar telefon. Assalomu alaykum xaridorlar, barchalaring yaxshimisizlar? Mana mono plyonka selka sotiladi. Mana ideal plyonka selka. Mana. Hamma yo'q joyda. Mana shu plyonka selka sotiladi. Sotiladi mana plyonka selka. Shu ili mana bu barana. Mana. Qanaq ko'rsatsam ekan. Mana barana. Barana ham konkret. Chotki shunday dalaga olib borib ishlataveramiz. Barana imo agat sotiladi. Shu agat sotiladi. Agat turish. Mana eshitib o'tiribsiz akamizni ma'lumotlarini hammasini, buni narxi telefonda deyaptilar. Bundan tashqari bu akamizni MTZ80 traktorlari bor ekan, sostyanasi zo'r. Motor korobkada umuman kamchilik yo'q, daje vomlarigacha ishlaydi, balonlari 15.5lik qo'shib beriladigan bu texnikamizda ham agregatlari bor. Agati, chizillari yana qo'shib beriladigan agregatlari bor. Hammasi komplek narxini 7000 dollar deyaptilar. Telefon qilasiz, qolgan ma'lumotlarni hammasini telefonda olishingiz mumkin.
Aziz obunachilar, sizda ham shunga o'xshagan texnika, agregat, zapchas, luboy sotiladigan uyingizga keraksiz narsa bo'lsa, videoni boshida telefon raqamlarimiz bor, reklama xizmati uchun Telegram kanallarimiz 24 soat ishlab o'tiribdi. Luboy payt tashang, biza chiroyli qilib reklamalaringizni chiqarib beramiz. Ortiqjon Jo'rayev degan Telegram kanalimiz bor, Ortiqjon Jo'rayev degan YouTube kanallarimiz bor. Juda ham ko'p texnikalarni juda ham tez chiqaramiz. Boshqa YouTube kanallarga nisbatan bizani kanalga juda ham tez chiqadi. Rasm danalaringizni tashlashga uslub qilmasdan uyingizga klient borib o'tiradi. Tortinmay bizani kanalga tashang texnikalaringizni, biz bangilatib chotki qilib chiqarib beramiz. Texnikalaringiz bo'lsa, sotmoqchi bo'lsangiz, olmoqchi bo'lsangiz, videoni pastida podpisatsiya degan tugmachamiz bor, qizil, o'chani bosib qo'ng'iroqchani bosib qo'yasiz. Yangi chiqqan texnikalarni eng birinchilardan bo'lib ko'rib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Like'larni bangilatib bo'lsin, kommentariyalarni yozing.